Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, aziz muxlislar va qadrli ustozlar. Bugun ustozlar kuni munosabati bilan men o'zim o'qigan birinchi sonli o'rta maktabga tashrif buyurdim. Bu yerda ikkita aziz qadrdon ustozlarimni uchratdim. Bu opam maktab direktori, bu yonimdagi opam bizni bevosita o'qitgan ustozim. Robi opam ayniqsa adabiyot fanidan. Bu inson chin ma'noda mening ustozim, chunki san'atkorni san'atkor bo'lib yetishishida albatta adabiyot fanini alohida o'rni bor. Shuning uchun shu ustozimga bugun bayram munosabati bilan butun mana shu maktabda bizni o'qitgan va bugungi kunda Shahrixon yoshlarini o'qitayotgan barcha ustozlarni va butun O'zbekistondagi mana shunaqa aziz insonlar, qadrli insonlar, barcha ustozlarni chin qalbimdan tabriklayman, baxt saodat tilayman. Iloyim mana shu eng dunyodagi eng aziz, ya'ni prezidentimizni ta'birlari bilan aytganda yer yuzini eng aziz insonlari bular ustoz muallimlar. Buni yana bir tomoni borki, nimaga ayniqsa ustoz nima uchun aziz, nima uchun mukarram insonlar? Chunki eng avvalo bugungi bayram avvalo onalar bayrami. Ya'ni har bir ona, bironta ona yo'qki ustozlik qilmagan bo'lsa, albatta o'sha farzandini birinchi qadamlaridan boshlab ustozlik qilib, umuman ta'lim berib, o'rgatib, yurishni, gapirishni, so'zlashishni o'rgatayotgan birinchi onalarni ustoz deb e'tirof etamiz va barcha mana shu maktablarda farzandlarimizga ta'lim berayotgan sharafli kasb egalarini chin qalbimdan tabriklayman. Haqiqatda bu kasb sharafli, bu kasb egalari eng mag'rur, eng aziz, eng qadrli insonlar deb o'ylayman. Shuning uchun bugungi ulug' ayyom bilan barcha ustozlarimni chin qalbimdan tabriklayman. Baxtimizga hamisha Robiya opa sog' bo'linglar, opa sog' bo'linglar. Charchamanglar. Mana shu farzandlarga ilm berishdek sharafli ishda sizlarga Xudo kuch quvvat bersin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Rahmat.